Nima yig'layapsiz? Tizimdagi lanet o'g'liga aytdim. Men o'g'ora bo'lsa, o'g'ora bo'lsa. O'g'ora bo'lsa. Travma, travma. Mana tug'ilgan kuzim nima olib kelishimiz mumkin? Mana shu karobkaning ichida nima bo'lishi mumkin? Bilmayman, nima olib kelishlari. Hozir ochamiz, o'zingiz ko'rasiz. Xo'p, rahmat. Qani bu tomonga olaylik. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi. Olam yaxshimilar? Ha, yaxshilar. Ay, sekin ochib ochaylik. Sizlarga nima kerakligini bilardik. Mana bemal ol. Go'shingiz aynib qolmaydi, xudo xolasa. Endi olib kelgan narsamiz mana qizni hustlari aynib qolmaydi. Rahmat. Mana dokumentlari ichida buni ehtiyot qilib olib qo'yasiz, garantiyasi bor 3 yil. Rahmat, tanijonlaringiz sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Nima niyat qilishgan bo'lsa, niyat maqsadlariga yetsin iloyi. Rahmat, sog' bo'ling. Tilaklaringizga ham rahmat. Kim nima niyat qilgan bo'lsa, niyat maqsadiga yetsin. Onaxon 83 ga kirdilar, qarib qoldilar, issiqda qiynalyapti. Rahmat, uyimizda o'g'il bola yo'qligi uchun rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling, maza qilib ishlatinglar. Rahmat. Mana tug'ilgan kunimga ajoyib to'g'ri bo'ldi.